So'nggi yillarda mamlakatimizda milliy axborot tizimini shakllantirish, davlat va jamiyat hayotining barcha jabhalarida zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish uchun bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada axborot texnologiyalari, dasturlash hamda IT sohasi bo'yicha chuqur bilimga ega bo'lish, yangi loyiha va ishlanmalar ustida ishlash, ularni yurt farovonligi yo'lida va mamlakat rivojlanishi uchun tatbiq etish juda muhimdir. Shu bois bugun yoshlarni IT sohasining bilimdoni qilib tarbiyalashga barcha hududlarda alohida ahamiyat qaratilmoqda. Xususan, Navoiy viloyatida ham har yili minglab yoshlar dasturlash ilmini o'rganib, daromad manbayiga ega bo'lishmoqda. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, yoshlarning IT sohasiga bo'lgan qiziqishlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida 1 million dasturchi loyihasi doirasida 701 nafar yoshlarga 5.3 milliard so'mlik kredit mablag'lari ajratildi. Viloyatda 30dan ortiq nodavlat notijorat tashkilotlari va mas'uliyati cheklangan jamiyatlar har yili 4 ming nafarga yaqin yoshlarga IT sohasida ta'lim berib kelmoqda. Umumta'lim maktablari o'quvchilari uchun onlayn o'quv kurslari yo'lga qo'yilib, 21401 nafar yoshlar hozirgi kunda ushbu loyiha orqali o'qitilmoqda. Yoshlar texnoparkida ham bu ishlar tizimli yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda yoshlar texnoparkimizda viloyatimiz qolaversa olis chekka hududlardan ham yoshlar kelib muntazam ravishda o'z bilim ko'nikmalarini oshirib kelmoqdalar. Albatta biz yoshlar bu talabdan quvonib, ruhlanib IT, robototexnika, mexatronika, grafik dizayn, mobilografiya, marketing, sun'iy intellekt yo'nalishlarga barcha kuch g'ayratimizni safarbar qilganmiz va rivojlangan mamlakatlarning tajribalarini o'rgangan holda bugungi kunda viloyat yoshlar texnoparkida ham shuni qo'llab kelmoqdamiz. Yoshlar texnoparkidagi komandani yoshlari hududimiz tadbirkorlari bilan birgalikda hamkorlikda ishlab kelmoqdalar. Tadbirkorlarimizga o'sha ishlab chiqarayotgan mahsulotlarini reklama marketing yo'nalishida, ularni qanaqadir saytlarini yaratish, dasturlash, front-end yo'nalishlarida, qolaversa chet el bilan hamkorlikda o'sha logistika bormi, freelancerlik bormi yo'nalishlarida muntazam ravishda ishlab kelmoqdalar. Bugungi kunda yoshlar texnoparki 400-500 nafar yoshlarni o'z qamroviga olgan. Bu yoshlardan aksariyati o'sha IT dasturlash, grafik dizayn yo'nalishlariga, zamonaviy kasblar yo'nalishlariga o'qib bilim ko'nikmalarini oshirayotgan bo'lsalar, ba'zilari esa ishlab chiqarishga, tayyor mahsulotlarni sotishga o'tgan. O'rtacha har oy 500 dollardan 1000 dollargacha daromad qilayotgan yoshlarimiz yo'q emas albatta. Ular bugungi kunda qo'shni davlatlarga Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, qolaversa Yevropa davlatlariga o'zlari ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni eksport qilishga o'tganlar. Hududlarda o'z faoliyatini boshlagan IT parklar, ixtisoslashtirilgan maktablar hamda o'quv markazlarining tashkil etilishi, startap g'oyalarining ilgari surilishi, aholi turmush tarzi va farovonligining yaxshilanishiga olib kelmoqda. Shu bilan birga yoshlarning ilmiy va ijodiy salohiyatini oshirishi, ularning o'z intellektual bilimini namoyon qilishi, analitik fikrlashi, iqtidori va ijtimoiy moslashuv uchun zarur sharoitlar yaratish bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. IT xotin-qizlar uchun ham eng qulay soha hisoblanadi. Intellektual salohiyatga ega bo'lgan, aql zakovatli qizlar bugun uyda o'tirib ham internet orqali buyurtmalarni bajarib, yaxshigina mablag' topish imkoniyatiga ega bo'lmoqdalar. Men o'zim zamonaviy kasblarga kiruvchi, ya'ni IT sohasining grafik dizayn yo'nalishini tamomlaganman va hozirgi kunda aynan mana shu yo'nalishda, mana shu yoshlar texnoparkida xotin-qizlarimizga, ya'ni o'zimni tengdoshlarimga o'rgatish bilan ham shug'ullanaman. Endi boshlang'ich boshlaganlarimiz 200 dollardan 300 dollargacha daromad qilishlari mumkin. Ya'ni buni eng quvonarli tarafi, ish joy tanlamaydi, o'zlarini uyda o'tirgan holatda ham hech qayerga chiqmagan tarzda onlayn ravishda buyurtmalar olib, mana shu bo'yicha ishlashlari mumkin. Tajribasi ortgan sayin ularning daromadlari ham oshib boradi va bu yo'nalishda xotin-qizlarimiz qiziqishining aynan bir sababi ham shu: bu kasb ish joyi tanlamaydi, qayergadir borib ishlashga majbur emas, ya'ni o'tirgan joylarida shaxsiy daromadlarini qilishlari mumkin. Zamonaviy kasblar ko'plab sohalar taraqqiyotida muhim ahamiyatga ega. Raqamlashtirish, IT bilimdoni bo'lish, dasturlash ilmini o'rganishga qiziquvchilar sonining oshayotgani ham shundan. Yana bir jihati, mazkur soha vakillarining oylik maoshlari ham birmuncha yuqori.
Yoshlar texnoparkida ish olib borayotgan endigi qahramonimiz ham ushbu soha ortidan olayotgan daromadi bilan ko'pga namuna bo'la oladi. IT dasturlar sohasiga kirib kelganimga 3 yildan oshdi. O'sha o'qish davrida maxsus kurslarga qatnab, bu sohani o'rgandim, ham o'qib, ham ishlab bu sohaga kirib keldim. Qiziqishim ancha yuqori bo'ldi. Hozirdan bu yerda turib, o'sha Toshkentdagi kompaniyalarda freelancerlik qilaman. Undan tashqari o'zimizning komandamiz ham bor. O'sha biznesni rivojlantirish maqsadida maxsus ilovalar hamda veb-saytlar yaratamiz. Bu yerda hozirda bitta proyekt ustida ish olib boryapmiz. IT-ga qiziquvchi bo'lgan talabalarni, ya'ni o'quvchilarni o'qitib, o'zimizning komandamizga olib, ularni daromadga ham kirgizyapmiz. Undan tashqari, o'sha biznesmenlarga yoki boshqa tadbirkorlarga ishini qulaylashtirish, ya'ni tezlashtirish maqsadida o'zining ichki tizimlarini qilib beramiz. Bir oyda mana shu dasturchilik o'zimning kasbim orqasidan 1,5 million dollar topib kelmoqdaman. Albatta, bugungi kunimizning tashabbusli yoshlariga havas bilan qarash mumkin. Ularning biri institutni tugatib, shu sohada o'z yo'lini topgan bo'lsa, yana biri maktab o'quvchisi bo'libo'q daromad topishni boshlagan. Quvonarlisi, ushbu yo'nalishda ham yutuqlarga erishish anchayin yasharib bormoqda.